Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari, hammaga xayrli kun. Mana bugun ko'rib turganlaringizdek Samarqand viloyati do'stlarimiz ham kelishgan ekan. Biz esimizni qiziqib, bu yerga ishlab chiqamiz, biz ham yo'lga qo'yamiz deyishib. Mana Jasur aka, Sheroz aka, Kamol aka va Samarqand viloyati Jomboy tumanidan, Jomboy tumanidan kelishdi. Yoqolsa mana mana shu sohamiz borgasa rivojlanyapti. Talab ortib ketyapti. Hozir zakaz yetkazib yani yo'q. Bu ham zakaz so'radi, nima qilib turamiz? Mana shu. Ha, bo'p. Borgasa talab bo'lyapti. Men yetkazib olgan yo'qda, chinasi. Mana yaqinda 50-60 tonna chiqizgan bo'lsak ham, kechaki 180 tonna turdi, yo'q. Chatoma qilyapti deb cho'chidim. 180 tonna hazakam narsa emas. Ha mayli bir 20 tonna 10 tonna. O'zi shu mayda chuyda hozir ana 10 tonna so'rov qildi. Va bir kishi kelyapti, 1 tonna, 5 tonna, 10 tonna qilib ham sotilib ketyapti shu yerda. Kali bahor kelgani yo'q. Ertagamdagi ekin boshlansa, bahor kelsa, qovunga, tarvuzga, pomidorga, bodringa, issiqxonalarda ham hozir atapleniyasi bo'ldi ekan. Fevral oxirida atapleniyasi yo'q, hamma ommaviy ishga tushadi. Bunda talab turadi. Belki daha mutlaka geçiyor mu? Uşağın için sizler kızık gibi sizler ana kolay gerçi kursutlarını daha kuruyorsunuz. Gerçi çoraya aldı. Bu cam mürekkepler sevmez. Nasıl katta kelle yemiş etmez. Cam katta mayda, katta üç güne das koyup hamş etmez. Sen beş kvadrat, on kvadrat da başı sarayan bulur. Uşağın da. Abi, agrotoz bir çiğitli de başı sarayan bulur. Başlaşka. Ken içeri, ken getirip gitsen. Bizni sifatida qaraydi bilsangiz, joyda qilish bu muammo emas. Buni har qanday joyda qilinaveradi. Bu tashlandiq joymi, tushibmi, shag'almi, toshmi, bir unaqa joymi, ekin maydon bo'lishi shart emasda. Xudo xohlasa, hozir ko'rsatamiz, barcha jarayonda ko'rib, bugun arasa, qiziquvchilar bo'lsa, bemalol kelishlari mumkin. Balkim kelajakda mana borib boshlasalar, mana yozgacha ko'payadi boshqa ularni. Yaxshi mutaxassis bo'lib qolishlaringizni tilab qolamiz. Yaxshi. Endi o'sha tashqarida ham ko'ramiz. Stop.